Assalomu alaykum. Rossiya universitetlariga imtihonsiz kirishni istaysizmi? Biz bilan bog'laning va Rossiyada talaba bo'ling. Assalomu alaykum aziz kanalimiz muxlislari. Bugun sizlar bilan tillarni tez o'rganishning 5 ta sir xususida suhbat olib boramiz. Sirlarim ko'payib ketdi. Xo'sh, tillarni o'rganishda siz o'ylashingiz mumkin, balki qandaydir talanti bor, shu narsaga moyilligi bor yoki malakasi bor, tajribasi bor bo'lgan insonlar tilni yaxshi o'zlashtiradi. Men esa misol uchun aniq fanlar, matematika, fizikadan yaxshi o'qiyman, shuning uchun tillarimni yaxshi o'zlashtira olmayman. Lekin umuman ayrimlar aytsa, meni xotiram yaxshi emas, so'zlarni yaxshi yodlab qola olmayman va hokazo. Mening yoshim katta va hokazo bahonalar qo'yamiz. Aslida unday emas, aziz muxlislar, ya'ni siz til o'rganishingiz uchun to'g'ri, balkim qandaydir qobiliyatingiz bo'lishi kerakdir, lekin men bu narsaga rostuncha ishonmayman. Ya'ni til o'rganishning asosiy metodlarini, usullarini, yo'llarini yaxshi bilib olsak va shu usul yo'llar bo'yicha biz ma'lum bir tilni o'rgansak, biz albatta tez, samarali ravishda tilni o'rganamiz. Buning uchun qandaydir maxsus qobiliyat yoki tajriba, malaka kerak emas. Tillarni o'zlashtirishning birinchi siri bu o'z miyamizda gap va so'zlarni ssenariy qilib olish. Nega ssenariy deb o'ylashingiz mumkin? Men prodyuser emasman, rejissyor emasman, qanday ssenariy qilishga. Lekin odatda biz o'zimizni yo'qotib qo'yamiz qachon? Qachonki mana shu til bilan duch kelganimizda. Do'konga kirganimizda yoki boshqa bir joyga kirganimizda, albatta, misol uchun biror bir ish yuzasidan biror bir joyga murojaat qilganimizda, deylik, kasalxonaga boryapmiz, magazinga boryapmiz, oddiy kundalik hayotimizda agarda biz mana shu til bilan duchor bo'lsak, biz o'zimizni yo'qotib qo'yamiz. Nima deyishni bilmaymiz, lekin aytamiz: "Ammo buni bilaman-ku, misol uchun, "Здравствуйте, сколько стоит, например, помидор?" Bu gapni aytishni men bilaman-ku, nima uchun shu paytda o'zimni yo'qotib qo'ydim?" degan sizda holat bo'ladi. Chunki bu oddiy so'zlarni men bilaman, bu simple so'zlarni men bilaman. Nima uchun aynan shu til bilan duch kelganimda men o'zimni yo'qotib qo'yaman? Misol uchun deylik, siz o'z miyangizda ssenariy shakllantirmoqchisiz va bu ssenariy iloji boricha uzoqroq va uzunroq bo'lsin. Deylik, siz do'konga kirdingiz va do'konda sotuvchiga siz: "Men atir olmoqchiman, bu atirlaringiz qanday narxlarda va qanday hidlari bor, buni qanday tanlab olsam bo'ladi?" deganda sotuvchi sizga aytadi, ya'ni bu yerda har xil narxlar va har xil hidlar bor. Shunda siz o'ylaysiz: "Men aytishim kerak hozir, men hech qaysi birini tanlashni bilmadim. Bizda probniklar bir xohlagansangiz sepib ko'ring va o'zingizga yoqqan hidni tanlang, deyishi mumkin." Siz: "Mayli, shunaqa qila qolay." Va sotuvchi sizga 3 xil har xilcha turdagi hidlardagi atirlarni berdi va siz ularni sepib ko'ryapsiz, tanlayapsiz, mana shunisi, bu bunaqa ekan, bu bunaqa ekan. Qanchalik uzun dialog, qanchalik uzun ssenariy miyangizni shakllantirsangiz, keyinchalik ham xuddi shunday holat bilan duch kelganingizda siz o'zingizni yo'qotib qo'ymaysiz, balki bemalol mana shu dialogni amalga oshirasiz. Misol uchun: "Здравствуйте, какие у вас есть ароматы и почем они стоят?" и так далее. Ya'ni bu vaqtda siz o'zingizni уже уверенно, ya'ni o'zingizga ishongan holda his etasiz va o'zingizni yo'qotib qo'ymaysiz. Bu tillarni o'rganishning birinchi siri edi. Tillarni tez o'rganishning ikkinchi siri bu film, yangilik va shoularni subtitrda ko'rish. Albatta, biz internetni juda ko'p izlanamiz va albatta o'zimizning o'rganayotgan tilimiz bo'yicha yangiliklar, shoular, qanaqadir qiziqarli filmlarni ko'rishimiz mumkin. Va albatta, ularni shunchaki vaqt o'tkazish yoki shunchalik bu filmni mana shu tilda ko'rganingiz bilan siz tilni o'rganib qolmaysiz. Shuning uchun ham eng yaxshi metod, ya'ni ancha filmda ko'rganingizdan yaxshi bilim olish, yangilik ko'rganingizda, shou ko'rganingizdan ko'proq ma'lumot olishni xohlasangiz, uni subtitr bilan ko'rishingiz kerak. To'g'ri, bu biroz vaqt oladi, birozgina ko'proq vaqtingizni oladi, ya'ni har bitta yangi so'zni, har bitta yangi iborani yozib olish, tarjima qilish, lekin bu eng juda ham, nima deydi, yaxshi metodlardan biri hisoblanadi. Agarda siz filmni, birinchidan film qiziqarli, ikkinchidan yangi so'z va iboralarni o'rganyapsiz, birozgina ko'p vaqtingiz ketsa ham va bu filmdan siz nafaqat hordiq chiqaryapsiz, balki xuddi dars sifatida yangiliklarni o'rganyapsiz. Shuning uchun ham bu juda ham asqotadi va yaxshi effekt beradi. Tillarni tez o'rganishning uchinchi usuli, ya'ni uchinchi siri bu
audio kitoblar. Tillarni o'rganishdagi mana shu 3-chi usulimiz bu nima uchun aynan audio kitoblar? Audio kitoblar birinchidan bizga dunyo qarashimizga yordam beradi. Albatta qandaydir bir yangilikni o'rganamiz. Qo'shimcha rus tilida ham, ingliz tilida ham har xilcha darajalarda, misol uchun boshlang'ich darajada ertaklar, oddiy hikoyalardan tortib, yuqori darajalar uchun romanlar va asarlargacha bor. Shuning uchun ham siz o'z darajangizdan kelib chiqib, misol uchun angliski bo'ladigan bo'lsa, beginner, elementary, advanced kabi o'sha darajalaringizga oid kitoblarni, audiolarni faqatgina eshitib qolmasdan, ularning elektron variantini ham o'qib, ham eshitsangiz, birinchidan sizda talaffuz va listening, ya'ni o'sha eshitish qobiliyati shakllanyapti va qo'shimcha siz mana shu so'zlarning yozilishini, o'qilishini ham ko'rib ketyapsiz. Albatta, yangi so'zlar bo'lsa, uning qanday ma'noni bildirayotganini erinmasdan tarjima qilib ko'rasiz. To'g'ri, siz bu kitobni bir haftada tugatmaysiz, bir oyda tugatasiz. Lekin bu sizga anchagina katta malaka va tajribani olib keladi va siz bu kitobdan juda ham katta ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Tillarni tez o'rganishning 4-chi siri bu o'sha tilda suhbatlashuvchilar bilan praktika qilish. Bilasizmi, odatda mana shu rus tili yoki ingliz tilini biluvchilar bilan gaplashganimizda, ya'ni agarda ular o'zbek tilini bilganda, mana shaxsan o'zimning turmush o'rtog'im bilan shunday holat bo'ladi, u kishi ingliz tilini yaxshi biladilar. Keling, ingliz tilida, faqat ingliz tilida gaplashamiz deb ikkalamiz ham bir-birimizga so'z beramiz, lekin uzog'im bilan biz 3 soatgacha mana shu tilda gaplashamiz. Keyin yana qaysidir biror nimani mana ayta olmasam, misol uchun o'sha tilda, yana o'zbek tiliga qaytib ketaman, ya'ni rus tiliga qaytib ketaman. Xuddi shunday, siz ham rus tilini o'sha inson bilan kelsa, rus tilini yaxshi bilasan, keyin rus tilini praktika qilamiz deysiz-ku, misol uchun o'rtog'ingiz bo'lsin, uzog'i bilan 2 soat, 3 soatgacha sizlar mana shu rus tilida gaplashasizlar. Lekin qolgan safar yana uzun gap bo'ladigan bo'lsa, qanaqadir fikringizni aytmoqchi bo'lsangiz, deysiz, yana o'zbek tiliga o'tib ketasiz. Mana shu holatda bu bizga hech qanday effekt bermaydi. Shuning uchun ham eng yaxshi tilni praktika qilish, ya'ni mana shu so'zlashuvni oshirish uchun aynan shu tilda gaplashuvchilar, umuman bizning ona tilimizni bilmaydiganlar bilan gaplashishni maslahat beraman. Buning uchun ko'plab saytlar ham bor, mana misol uchun qayerdan topaman deyishingiz mumkin, aynan o'sha mamlakatda bo'lmasangiz, Wiki, Line, KakaoTalk degan saytlar orqali siz ko'plab tillar egalari bilan gaplashishingiz mumkin va o'z so'zlashuvingizni oshirishingiz mumkin. Tillarni tez o'rganishning 5-chi usuli bu o'qituvchi bilan yakka holda dars olish. Birozgina qimmatroq, lekin eng samarali vositalardan biri bu o'qituvchi bilan dars olish. Agarda bu o'qituvchi bilan dars yakka holda, ya'ni individualni bo'lsa, undan ham yaxshi. Chunki odatda agarda guruhiy dars olayotgan bo'lsangiz, sizning darajangiz deylik o'rtacha, lekin boshqa bir kishiniki boshlang'ich bo'lishi mumkin. Odatda o'qituvchilar juda ham qiynalishadi, ya'ni 10-15 ta bolaga har biriga har xilcha o'rgatish kerak, har birini qabul qilish qobiliyati har xil, darajalari har xil, shuning uchun ham odatda guruhiy darslardan qandaydir foyda kamroq bo'ladi. Shuning uchun ham birozgina qimmatroq bo'lsa ham o'qituvchi bilan individual, ya'ni yakka holda dars olishni maslahat beraman. Bu yerda siz boshlang'ich daraja bo'lsangiz, boshidan o'rganib kelasiz. O'rta darajaga o'tsangiz, asosan o'qituvchi rus tili bilan tushuntirishga harakat qiladi. Yuqori darajaga o'tsangiz, o'qituvchi to'liq rus tilida sizga tushuntiradi. Va albatta, siz birdaniga o'sha dars jarayonida tushunmagan joyingizni so'rab ketasiz. O'qituvchi sizning o'zingizga individualni yondashadi, ya'ni sizning qabul qilishingizga qarab vazifa beradi, sizning qabul qilishingizga qarab dars o'tadi va mashqlar beradi. Shuning uchun ham bu albatta usul samaraliroq va effektivroq. Va albatta, siz tilni o'zlashtirishingiz, uni to'g'ri tushunib o'zlashtirishingiz ancha yaxshi effekt beradi va tezroq o'rganasiz rus tilini. Misol uchun, shaxsan o'zingiz o'rganaman desangiz, 1 yilda o'rganishingiz mumkin, o'qituvchi bilan 6 oyda o'rganishingiz mumkin. Bunda farq bor, to'g'rimi? Vaqtdan yutasiz. Shuning uchun ham maslahatim, birozgina qimmatroq bo'lsa ham o'qituvchi bilan dars oling. Bizda 50 yaqin o'qituvchilar bor, ingliz tili, yapon tili, xitoy tili, rus tilidan juda ham ko'plab malakali o'qituvchilarimiz bor. Shuning uchun ham haftada 2 marta, 3 marta o'qituvchi bilan yaxshi yakka holda dars oling. O'zingizga qulay narxlarda, qulay vaqtda o'qituvchilar siz bilan bog'lanadi va siz bilan jonli muloqot qilib dars o'tadi. Mana shunda effekt ancha yuqori bo'ladi. Shu bilan bizning 5-ta sirimiz o'z nihoyasiga yetdi azizlar. Tillarni o'rganishda sizga muvaffaqiyat tilayman va o'ylaymanki, siz nafaqat ingliz tili va rus tilini, balki boshqa ko'plab tillarni ham maza qilib o'zlashtirasiz va o'z dunyoqarashingizni kengaytirasiz, muloqot doirangizni kengaytirasiz.
Bizning kanalni kuzatishda davom eting, like bosishni unutmang va albatta hali kanalimizga podpisatsiya qilmagan bo'lsangiz, albatta podpiska qiling. Buni do'stlaringiz bilan ulashing. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr.